Bolalar, bu so'zni eshitganimizda har birimizning ko'z oldimizga ko'zlari quvnab turgan jajji bolajonlar keladi. Bolalar bu bizning kelajagimiz. Ularni ko'z qorachig'imizdek asrab voyaga yetkazish uchun biz kattalar mas'ul ekanligimizni unutmasligimiz kerak. Bugungi kunda avtomobil yo'llarida harakat xavfsizligini ta'minlash, bolalarni yo'llarda ishonchli harakatlanishlari uchun davlat rahbari tomonidan yo'l harakati xavfsizligi xizmatiga yuklatilgan vazifalarni bajarish maqsadida maktabgacha ta'lim tashkilotlari tarbiyalanuvchilari va maktab o'quvchilariga yo'llarda, chorrahalarda va piyodalar o'tish joylarida harakatlanish asoslarini amaliy ko'rgazmali tarzda o'rgatish yuzasidan Tomosha bolalar musiqi teatr studiyasi bilan hamkorlikda memorandum imzolandi. Bugun 1-iyun xalqaro bolalarni himoya qilish kuni munosabati bilan bolalarga sovg'a sifatida Tomosha bolalar musiqi teatr studiyasida hamkorlikda yaratilgan Chorraha nomli spektakl premyerasi namoyish etildi. Ushbu tadbirga mehribonlik uyi tarbiyalanuvchilari, xalqaro tashkilotlar vakillari, maktabgacha ta'lim muassasalari tarbiyalanuvchilari va maktab o'quvchilari taklif etildi. Spektakl ota-onalar va bolajonlarga yo'l harakati qoidalari, mashhur san'atkorlar, soha mutaxassislari imkoniyatlardan, zamonaviy axborot texnologiyalaridan foydalangan holda ko'rgazmali tarzda o'rgatilib, ularni yo'llarda xavfsiz harakatlanishlari, yo'l harakati qoidalariga amal qilishlarini targ'ib qilish bilan birga, ushbu qoidalarga amal qilmaslik kelgusida turli xil ko'ngilsiz holatlarni keltirib chiqarishi mumkinligi haqida ogohlantirdi. Bugungi spektakl musiqali va badiiy sahna ko'rinishlari bilan bolajonlarga ko'tarinki ruh bag'ishlab, xalqaro bolalar kuni uchun haqiqiy bayramona tuhfa bo'ldi. Ularga yozgi ta'til davrida yo'llarda xavfsiz harakatlanishlari uchun ko'nikmalar hosil qildi. Ushbu tadbirni o'tkazishdan ko'zlangan asosiy maqsad yo'l harakati ishtirokchilarini yo'llarda xavfsiz harakatlanishlarini, harakatlanish madaniyatiga rioya qilish, bolalar ishtirokidagi yo'l transport hodisalarining oldini olishda birlashishga chaqiradi. Chorraha spektakli Toshkent shahrining istirohat bog'larida hamda respublikamizning barcha hududlarida keng namoyish etilishi rejalashtirildi. Shuni unutmaylikki, bolajonlarning yo'llarda xavfsiz harakatlanishlari har birimiz uchun ustuvor vazifa bo'lmoqi lozim.